Assalomu alaykum ahli guruhda. Shopir akalar, Kia Carnival. Bunda Kia avtoservisdamiz hozir. Kia Carnivalni motor ishlarini qildik. Hozir sizlarga bitta obzor qilib ko'rsataman. Bu Kia Carnival. Bu eski vipiskalardan shekilli bunaqa belgisini logotipini endi ko'rishim. Bu Kia Carnivalga hozir motor sohasida ishlar qilingan. Bitta hozir ko'rsatamiz. Xo'p, mana Carnivalimiz dizelning salarka motorda kelgan, mexanika holatda. Hozir bunga V6 2.7 benzin motor bosib berildi. Avtomat holatda. Avtomat qilib mana. Hop, radiatorlar boshqatdan qo'yilgan, podushkalar boshqatdan qo'yib, vozduklarni moslab, hozir moslab yurgizdik. Hozir sizlarga bir yurish holatlarini ko'rsatamiz, obyektlarni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar.